Ha, hormang endi. O'rtoq. E, yechib turma. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Charchamayapsanmi? Yaxshi, rahmat. Nima qilib yuribsan? Shu, yuribmiz, tirikchilik. Ha, charchamayapsanmi? Yo'q. Assalomu alaykum, amaki. Va alaykum. Ha, nima qilib yuribsan? Nonga chiquvdim. Yaxshi. Non qilmagan ekan. A, bu do'kondan borib ol. Dada, boshqa do'konlar tekinga non berishmaydi. Yaxshi, san boraver, o'zim olib kiraman uyga. Xo'p, mayli jo'ra, unday bo'lsa. Charchama. Ha, o'zing ehtiyot qil. Do'stim shu ahvolga kelib qolgan ekan, men o'z tashvishim bilan bo'lib bilmay yurgan ekanman. Qanaqa do'st bo'ldim men?